Zapis video yoqildi mana. Video yoqildi. Ha, mana endi ko'rindi. Da, endi ko'rindi. Demak, hammaga ovoz eshitilyapti, video yaxshi ko'rinyapti, to'g'rimi? Ruxora, assalomu alaykum azizam, yaxshimisiz? Assalomu alaykum ustoz. Nonda qayt sizga ulandim. Katta rahmat sizga. O'zingizni tanishtiring auditoriyamizga. Ma bu 98 ta ishtirokchi bor ekan hozir. O'zingizni tanishtiring iltimos azizam. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va hurmatli ustozim. Men Loha Ayol 7 kursini o'quvchisiman va Izabella 9 va 11 ga yangi qo'shilgan. Hayotda nima ish qilasiz, azizam? Qayerdansiz? Hayotda nima ish qilasiz? Men aslida O'zbekistondan Navoiy shahridanman. Aslida, hozir 20 yildan beri Rossiyada yashayman. Hayot Rossiyaning qaysi shahridansiz? Rossiyaning men Dolgoprudniy shahar, город Dolgoprudniy, metrorayon Xlebnikov degan joylari bor. Olganda Rossiyada hozir город shahar Dolgoprudniyda ishlayman. Men o'zimda bu yerda kichik bo'lsa ham biznesim bor. O'zimda ochganman. Magazin o'zim shu yerda kiyim-kechak sotishlar bilan shug'ullanaman, kiyim tikishlar bilan shug'ullanaman. Tikuvchilik ham qilaman. Bizning ilohiy ayol treningimizga nima maqsadda kelgan edingiz? Ya'ni nima biron bir muammo bo'lganmidi, biron bir narsa bo'lganmidi, qanday maqsadda kelgandingiz azizam? Bo'lishasizmi ishtirokchilar bilan? Albatta bo'lishaman, ustoz. Men to'g'risi 20 yil oldin men hayotimda juda ham ko'p qiyinchiliklar bo'lgan. Aslida turmush o'rtog'imdan ikkita qiz farzandi bilan ajralganman va shundan keyin men o'zimni hayotimni qurishga, o'zimga shu uy, o'zimga yaxshi hayot, to'kin sochin hayotni o'zimga qurish uchun Rossiyaga kelganman va o'zimni ishlarimni, bizneslarimni Allohga shukr yurgizganman. Mana shu kursga kelishimdan maqsad aslida o'zi qizlarim bilan munosabatlarim yaxshi emasligi, turmush o'rtog'im bilan bo'lgan munosabatlar yaxshi emasligidan men shu kursni o'zimda qandaydir bilimlar yetishmasligini sezdim. Munosabatlar o'rnashishni xohlayman qizlarim bilan, turmush o'rtog'im bilan. Biznesimda qandaydir barakasizlik, hayotimda bezovtalik, qandaydir bir tinch sokinlik yo'q, xotirjamlik, tanamda sog'ligim, tanamda og'riqlar, doimiy charchoqlar, qalbimda og'riq, shunaqa juda ham ko'p savollar meni juda ham qiynardi. Hayotimda nimadir yetishmasligini men sezardim, lekin nimaligini bilmasdim. Keyinchalik tushunib yetdimki, bu meni bilimsizligim, menda bilim yetishmayapti. Qandaydir nimadir qilishim kerak, men o'qishim, o'rganishim, rivojlanishim kerakligini sezdim va saytlarga kira boshladim. Shu paytlar hozir juda ham hamma juda bilasizki, psixologiya juda ham hozir ayni rivojlangan. Men o'zimni savollarimga shu psixologiya fani bo'yicha javoblar topishimni tushundim va saytlarni axtara-axtara sizni topib oldim. Taliya Xalon va ismingiz menga juda ham yoqimli, juda ham ajoyibdi. Taliya, Taliya ismi qanaqa ism ekan? Taliya, znači Taliya baxti porloq inson. Taliya, znači Taliya porloq inson bo'lish kerak shu ayol deb to'g'ri sizga yozilganman. Keyin saytlarga kirsam, Izabella kurslariga men o'qishni juda ham xohlardim, chunki pullarga, cheksizlikka, to'kin sochin hayotni juda ham xohlardim. Boy bo'lishni, badavlat bo'lishni, sog'lom bo'lishni, birinchi navbatda o'zimga yordam berishni xohlardim. Yuragimga, qalbimga yordam berishni xohlardim. Uni og'riqlar ichida katta bo'lishini, o'sishini juda ham xohlamasdim. Yuragimdagi og'riq, dard shuncha darajaga borgandiki, men charchoqlardan juda ham charchagandim. Savollarim juda ham ko'p edi hayotga. Nimaga, nega, nimaga hamma narsa men bilan sodir bo'lyapti? Bunaqa hayotdagi qiyinchiliklar, hayot sinovlari nimaga menga? Hammasi aynan menga. Nolish shularga javob topish uchun o'zimda bilimdan yetishmasligini sezdim va shu kursga yozildim. Bir yillar mobaynida men sizni kursingizda bepul nimalarni tingladim. Keyin qandaydir o'zim ishonch bilan o'zimga shu kursga yozilishga qaror qildim. Bu ham bu menda to'kin sochinlikka, boy to'kin farovon hayotga qo'yilgan birinchi qadamim deb bilaman. Keyin men shu kurs orqali texnikalar juda ham kuchli ekan, bu texnikalaringizda men o'zimni birinchi turmush o'rtog'im bilan nimaga ajrashgan sababimni bildim. Turmush o'rtog'im to'g'risini aytsam ichardi, urardi mani. Keyin bularni sababini men hozir bildim. O'sha paytlar men tushunmagandim, hammasini turmush o'rtog'imdan ko'rgandim. Endi bilsam hammasiga aybdor o'zim ekanligimni. Yo'q, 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 yo'q.
aybdor inson yo'q. Yo'q, bu noto'g'ri dastur. To'g'ri, Aybdor emas, bu siz bilmagan narsangizga aybdor bo'la olmaysiz-da. Siz bilmagansiz-ku, sizga yoshlikda o'rgatishmagan-ku bu bilimlarni. yo'q. Bilmagan narsangizga siz qanday etib aybdor bo'lasiz? Siz bo'la olmaysiz aybdor. Agarda sizga kichkinaligingizdan shu ta'limni berishganda, albatta siz o'zingiz uchun to'g'ri anaqa qilib ishlatgan bo'lar edingiz, da adam. Keyin nima bo'ldi? Keyin mana shu raskopka Izabella kursi, Alloh xayol kursida men raskopkalar oxir menga esingizda bo'lsa bir savol bergandim. Erkak kishilarni qabul qila olmayman deb. Qabul qilmasligimni sababini topdim raskopkalarda shu yoshligimdagi bloklarim, to'siqlarim. Biz oilamizda 7 ta farzandmiz. Men 4-chi qizman. Onam 4-chi marta ham qiz tuqganda, men 3-chi qizman. Har doim aytardi menga: "Sen nimaga o'g'il bo'lib tug'ilmagansan? Opalarim tomonidan ham shunaqa menda ayblovlar bordi. Sen o'g'il bo'lga o'xshaysan." Men shunda o'zimni juda ham aybdor his qilgan ekanman. O'sha paytda shu bloklarim bilan o'g'il bolalarga nisbatan meni qalbimda kuchli nafrat uyg'ongan. 5-chi farzandimiz o'g'il bo'lib tug'ilganda ham o'kamga bo'lgan nafratlarim kuchli bo'lgan. Nimaga u o'g'il, men qiz. Onamni erkaklarini ko'rardim, o'g'il bolalarni men xafa bo'lardim. Menga nimaga bunaqa e'tibor yo'q deb. Keyin ota-onam, opa-singillarim tomonidan men bilardimki, yaxshi, meni yaxshi ko'rmaydi degan fikr bordi menda. Ularni hammasiga javob topdim. Aslida o'zim aybdor ekanman. O'zimning negativ fikrlarim, his dunyom, fikrlarim, o'zimni to'siqlarim, bloklarim sababchini keyinchalik tushundim. Bo'jonimni tan olmasligim, uni undan uyalish kuchli menda bo'lgan. Ayolligimni qabul qilmaganman. Unga o'zimning hissiyotlarimni, fikr dunyomni, umuman dunyomni ochmaganman. Biz o'zbeklarda shunaqa katta bo'lganmiz-ku, o'zbeklar uyat, shunaqa. Shundan men o'zimda ayblarimni tushundim. Keyin mana Allohga shukr, o'zimda hozir juda ham yaxshi biznesimni ochishga qaror qildim va ochdim. Bunga menda qo'rquv juda ham kuchli ekan, ustoz. Qo'rquv juda ham kuchli. Ana shuni Izabella kursidagi raskopka orqali kechganda menga pullarga nisbatan yomon, yaxshi emas munosabatlarim borligini, boy bo'la olmayman degan fikrlar menda juda ham kuchli ekan. Mana shu bloklarimga javob topib, pullar to'g'risida fikrlarimni o'zgartirdim. Men fikrlarimni bekor qilishni boshladim. Fikrlarim juda ham o'zimning fikrimni kuzatsam, pullar haqida fikrim juda ham negativ meni. Pullar yomon, ular yaxshi emas degan fikrlarni juda ham ko'p o'zimni ongimda topdim va ana shu pul programmasi ustida ishlashni o'zimga ahd qildim. Buni bilasizmi, eng oson yo'li umuman olganda orzu va maqsadlarga erishishning eng oson yo'li tajribali ustozlar orqali erishish kerakligini tushundim. Chunki tajribali ustozlar, masalan, siz Talya ustozimiz 9-10 yildan beri mana shu kasbni mutaxassisni chuqur bilasiz. Men bildimki, mana shu kurslarni sotib olish yo'li orqali orzu va maqsadlarimga tez yetib borishimni tushundim. O'zimni ongimdagi va nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Hozir qanday natijalar bo'ldi? Rejalarim juda ham yaxshi, hammasi birdan ketma-ket amalga oshirishni boshladim. Men mana shu kursga yozilgan negativ fikrlarim juda ko'pligini sezdim. Negativ fikrlarni mana bu Life Clean 1, Life Clean 2 texnikalarida ko'rdim. Tanamdagi kuchli qo'rquv, ana shu tuyg'ularni hammasini his qildim. Ularni men Alohiy nur bilan yuvdim. Keyin mana shu qo'rquvlarni chiqarish safarida o'zimga maqsadlar, mo'jizaga ishonishni boshladim. Mo'jiza aslida men hayotimda juda ham ko'p bo'lgan ekan. Men prosta bularni ko'rmaganman. Umuman aslida mana hayotimda o'zi mo'jiza, yurishim, o'zimni tug'ilishim, oilam, farzandlarimning sog'ligi, qo'l oyog'im bitilligi, sog'lomligim hammasi mo'jiza ekan aslida o'zi. Men shularni keyinroq tushundim. Mo'jizalarni ko'rgan sari fikrlarimni o'zgartirdim. Fikrlarim juda ham negativ. Hayotimdan har doim nolish, pulga bo'lgan fikrim negativ. O'zimga bo'lgan fikrlarim, hayotga bo'lgan fikrlarim juda ham negativ. Hamma fikrlarimni, salbiy fikrlarimni kuzatib, fikrlarim meni boshqarayotganini sezib qoldim aslida. Ana shu fikrlarimni yaxshi tomonga o'zgartirishga kirishdim. Va raskopka va texnikalar orqali o'zim maqsadlarimni yozib, oylik, yillik o'zimni maqsadlarimni yozishga qaror qildim va har birta maqsadlarimni ana shular orqali erishishga
da tushib ketdi shekilli. Yo'q, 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 shu yerdaman, eshitib turibman sizni diqqat bilan. Ha, qanday natija bo'ldi? Natijalaringizni aytib bera olasizmi? Nima o'zgardi? Mana sog'lomsizliklar bor edi, deyapsiz. Pullar deyapsiz. Mana bular qanday o'zgardi? Qaysi tomonga o'zgardi? Manda juda ham mana sog'ligimda juda ham katta problema. Manda niskiy davleniya, davleniyam bordi pastga, keyin zobim, oshqozonimda yara, pochkamda kista bordi. Men ajat adashmasam 10 yildan beri dori-darmon bilan to'g'risini aytsam, yashayman desam xato qilmayman. Mana shu qo'llarimni ko'rsangiz, mana shu yerlarda menda juda ham tomirlarimga qonlar qila-qila tomirlar teshilib ketgan menda. Men 6 oydan beri siz kursizga yozilib, mana shu kasalliklarni hammasidan kasalliklarni hammasi aytsam bo'ladiki, 100% men shifolandim. Hozir dalilimga umuman dori ichmayman. Zobimga mana har doim Eltraxin degan tabletka bor, juda ham kuchli anaqa tabletka. Mana shunga men ichmasam men bo'lmas dalilim tushib, har doim men o'zimni yomon his qilardim. Doimiy charchoq, o'zimda yomon his qilaman. Shu dorilardan qutuldim desam ham bo'ladi. Sog'ligim 100% tiklandi. Keyin hayotimda o'zgarish bo'lgandan keyin turmush o'rtog'imda ham mana hozir pullari, yurt kanallari ochildi desam bo'ladi, o'zimda ham. Yana biz yana katta biznes. Ya'ni yana birga bo'ldilaringizmi turmush o'rtog'ingiz bilan oila tiklandimi? Ora, tabriklayman. Bunda bo'ldi. Mana bizda yana ikkinchi marta men yana katta biznesimni ochdim o'zimni. Katta biznesimni men oldin turmush o'rtog'imga umuman ishonmasdim. Uni omadi yo'q, u pullarga nima qilmaydi, mani bolalarimda meni boqishga yoki shularni to'kin sochin hayotga ko'tarishga umuman nimasi yo'q deyardim unida. O'shaning uchun shu nimalarga hammasiga unga bo'lgan ishonchim, unga bo'lgan fikrlarimni o'zgartirish natijasida men yaxshi nimalarga erishdim. Juda ham qo'pol edi. Aslida o'zim o'sha narsani qabul qilmagan ekanman, uni eshitmagan ekanman, tanbehlarini, qizlarimni eshitsa o'rgandim. Qizlarim bilan oramizda juda ham katta devor bor desam bo'lardi. Shu devorni olishni istardim men. Yaqinlashishni istardim. Lekin buni ololmasdim, hech iloji yo'q edi. Shundan keyin bildimki, o'zim ustida ishlashimni, o'zim ustimda ishlasam shu qizlarim bilan birga bo'lishni, ularni yuraklarini eshitishni, ularni sirdosh dugonasiga aylandim hozirgi kunda. Ustoz, malatsi. Munosabatlar, ya'ni munosabatlarim yaxshi bo'ldi. Munosabatlarim, biznesim juda ham yaxshi. Har hafta desam ham bo'ladi. Har oyga yozaman maqsadlarimni. Maqsadlarim o'sha aytgan kunimga, o'sha aytgan soatga pullar kirib kelishni boshladi. Chunki men fikrimni o'zgartirdim. Fikr xayollarimni o'zgartirgan sarim bilamanki, bu pul energiya. Energiyani qayerga sarflasak, o'sha yoqqa ketishini men tushundim. Diqqatimni faqat yaxshi narsalarga sarflashga, qaratishga qaror qabul qildim. O'zimni fikrlarimni o'zgartirib, negativ fikrlarni. Ya'ni mana e'tibor qarating-da, bitta treningda fikrlaringizni o'zgartira oldingiz. Negativ bloklaringizdan yechila oldingiz. Negativ bloklarni yechib oldingiz. Hayotiy energiyangizni ko'tardingiz. 100% sog'lomsizliklar ketdi. Ya'ni kasalliklar shifoladim, 100% ketdi. Munosabatlar oilada tiklandi. Farzandlar bilan munosabatlar tiklandi. Biznes ochildi, yana katta biznes ochildi. Katta biznes ochildi. Mana nima deb o'ylaysiz, Ruxsora? Agarda mana oldin mana shu treninglarga kelmagan bo'lganingizda shu natijalarga erisha olgan bo'larmidingiz? Yo'q, albatta. Men o'ylaymanki, mana shu oldinroq bilganimda, hozir yoshim 48 da bo'lsa, men afsuslanmayman umrimdan, nimamdan, hammasidan roziman, Allohga shukronat keltiraman. Lekin oldinroq shularni bilganimda yaxshiroq bo'lardi. Bunaqa yo'llarni bosib o'tmagan bo'lardim. Hayotimdagi bunaqa qiyinchiliklarga, bunaqangi voqealarga, sog'ligim yuzasidan ham buncha qiyinchiliklarni ko'rmagan bo'lardim. Bu shuni orqasida men bildimki, mana shu sizni kurslaringiz orqali men yaxshi nimalarga erishdim. O'zimni hayotimni 100% o'zgartirdim desam ham bo'ladi. Baxtli, omadli ayolga aylanaman. Molodets, molodets. Qizlarimni mehribon onasi bo'lishga sazovor bo'ldim. Juda ham siz aytayotgan
siz aytayotgan gaplaringiz hozir juda ko'pchilikka anglash beradi-da. Mana shu yerdagi ayollarimiz o'zlari uchun juda chiroyli tushunchalarga ega bo'lishadi-da. Mana Ruxsora azizam, mana shu ayollarimizga qanday maslahat bergan bo'lar edingiz? Ustoz, bilasizmi, men ayollarga shuni aytmoqchi bo'lardimki, meni hayotimda bosib o'tgan yo'limni har bir, menimcha har bitta ayol shu hayotda yashaydi. Masalan, taqdirimizga qo'yilgan sinovlarni biz mana shu sizni ko'rsatdingizda o'rgandimki, yashiringan juda ham sirli ma'lumotlar bor ekan bu yerda. Masalan, men bilmaganmanki, ruh oldim, 7-chi osmonda ruh bilan o'zimiz axlasib tushishimizni, o'zimizni taqdirimizni, o'zimizni sinovlarimizni o'zimiz tanlashimizni, o'zimiz ota-onamizni, o'sha ajdodlarimizni tanlab shu hayotni bosib o'tishni bilmaganman. Shu ayollarga aytgan bo'lardimki, 100% izobilik kurslari, sizning kurslaringiz juda ham katta nimalarga erishtiradi. Ularni fikrlarini, dunyoqarashlarini o'zgartirishga, ayolligini tan olishga, farzandlarga chiroyli ayollik bo'lishga, ayolligini tan olish bu ko'proq ilohiy ayol treningimiz, ayni ayol munosabatlarga ha. Izobilik bu ko'proq pullarga va biznesga qaratilgan trening. Endi siz kelasida ham o'qiganligingiz uchun siz har tomonlama rivojlandingiz-da, sizda har tomonlama bo'ldi. Men keyin kechirim kuchini bildim. Men ana shu o'zimda yuqori energiya his qilganimda bilasizmi, men kechirdim. Kechirish nimasini juda ham ko'p qildim. Men insonlarni kechirish kerakligini bilmaganman. Bilganman, lekin Alloh yo'lida mana shularni kechirish texnikasi menga juda ham yaxshi yordam berdi. Men hamma insonlarni, men atrofdagi insonlarni ham kechirishni o'rgandim. O'zimning hayotimdagi bo'lgan har xil voqealar, har xil hodisalar, insonlarni o'zimga to'g'ri qabul qila boshladim. Shundan keyin menda o'zgarishlar yuz berdi desam bo'ladi, shunaqa. Katta rahmat sizga Ruxsora azizam. Hozir juda ham ko'p ayollarimizga motivatsiya berdingiz. O'z shaxsiy hikoyangiz va o'z shaxsiy natijalaringiz orqali hozir juda ko'p ayollar o'ylaymanki, o'zlariga anglash olishdi, savollariga javob topishdi. Va aziz ayollar, sizlar ham agar rivojlanishni istasangiz, turli sog'lomsizliklardan shifolanib, baxtli ayolga aylanib, munosabatlarni tiklashni. Xo'p, xo'p. Xo'p. Kimdadir shovqin bo'lyapti, musiqa kimda kelyapti? Xo'p, xo'p. Xo'p, shovqin bo'lyapti, Ruxsora, o'zingizda mikrofonni o'chiring. Munisa, shu yerdamisan? Yordamlash bor, Munisa? Ha, shu yerdaman. Mikrofonni o'chirib yuborgan. Kimda bu muzika chiqib ketdi? Azizlarim, ko'rib turganingizdek, barchangizni ilohiy ayol treningimizda dekabr oyida boshlanadigan ilohiy ayol treningimizda kutib qolamiz. Va albatta o'z ustingizdan ishlang, rivojlaring, yuqori natijalarga ko'tariling. Katta rahmat azizlarim, Ruxsora azizam, katta rahmat. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Ilohiy ayol treningiga joylar juda ham kam qoldi. Tezroq yozilinglar.